Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Shahriyor Davronov, Shahriyor Davronov kanaliga xush kelibsizlar aziz do'stlar. Xullas, bomba yevro remont kvartiramizga keldik aziz do'stlar. Adres Samarqand shahar M Haydarovada joylashgan. Samarqand shahar M Haydarova 2-chi etaj aziz do'stlar. 2 xonali, 3 xonali qilgan aziz do'stlar. Narxi 307 ming dollar. Hozir birgalikda obzor qilamiz. Qani ketdik. Aziz do'stlar, mana bu главный eshik, ko'rishingiz mumkin. Devorlarni ko'rishingiz mumkin aziz do'stlar. Dekorativni aziz do'stlar, venetsiyansiga shpaklyovka. Bu xullas egalari sotmoqchi emasdi bu yerni. Biz sotuvdan olib tashlagandik, agar eslaringizda bo'lsa, yana sotishga qaror qildilar. Ko'rishingiz mumkin. Mana shunda yuramiz. Bu yer samozel. Mana. Ko'rishingiz mumkin aziz do'stlar, kafel qilingan polli period. Issiq suv, sovuq suv var, mana yani ki Ariston ham bor aziz do'stlar, ko'rishingiz mumkin. Juda ham chiroyli. Shoshilinglar aziz do'stlar. Mana. Bu mana ko'rishingiz mumkin, dekorativ hammasi. Mana bu yer ham xolos, juda chiroyli ekan aziz do'stlar. Hammasi qo'l mehnat, hammasi. Bu hech qanaqa rasm yo aboy, aboy emas aziz do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin. Aboyemiz aziz do'stlar. Xullas aziz do'stlar, Ispaniyaga kirdik. Detski Ispaniyaga ko'rishingiz mumkin. Barkcha, markcha, sharkcha ko'rishingiz mumkin. Biz u vaqtlarda syomka qilganimizda bu darajada emas edi. Hozir yanada chiroyli qildilar. Narxi 307 ming dollar aziz do'stlar, dogovorni ko'rishingiz mumkin. Potom bu yer mana zal, katta zal. Katta zal aziz do'stlar. Bir yerde ham mana qo'l mehnati bor. Ko'rishingiz mumkin, hammasi qo'l mehnati mana. Bu aboy emas aziz do'stlar, yana aytaman. Qo'l mehnati kerak bo'lsa 100 yil, 200 yil ham turadi kerak bo'lsa. Xullas, mana pollar laminat qilingan, polni berib laminat, arexli. Mana bu yer kuxnya aziz do'stlar. Ko'rishingiz mumkin. Kuxnyamizda mana bu xaladenik joyi, plyus mana gaz plita hammasi bor aziz do'stlar. Oynalarimiz iki qavatlik, ko'rishingiz mumkin, mana suv ham bor. Ko'rishingiz mumkin aziz do'stlar. Shofchalar, nimadir qo'yish mumkin. O'zi radiatorsiz Ispaniya bilan tanishamiz aziz do'stlar. Ular ham qo'l mehnat aziz do'stlar, hamma qo'l mehnat. Nima deganimiz, bironta aboy yo'q. Patalon natijnoy patalon qilingan, ko'rishingiz mumkin. Ana bir katta joy. Radiatorsiz Ispaniya aziz do'stlar, mana preski pechka isitish uchun. Ko'rishingiz mumkin. Qaytarib o'taman. Adres Samarqand shahar M Haydarovada joylashgan aziz do'stlar. 2-chi etaj, etaj 2-chi etaj. 2 xonali, 3 xonali qilgan aziz do'stlar. Narxi 307 ming dollar aziz do'stlar. Kimga kerak bo'lsa surishda biz bilan bog'lanishingiz mumkin. Kanal tarafidan nomerimiz bor. Albatta like tugmasini ham bosib qoldirishingizdan chiqmasa. Rahmat sizlar bilan Shahriyor Davronov bo'ldi. Kanalimizga obuna bo'lishingizdan chiqmasa. Shoshiling aziz do'stlar.